Qizajonlar, menga posilka keldi Zarina xondan. Men hozir buni ochib ko'raman. Zo'r ekan, mashallah. Bunaqa chiroyli kremlar. Bu kremlarni oxirgi vaqtlarda hamma maqtashyapti. Bu kremlar qayerda ishlab chiqarilgan ekan, hozir ko'ramiz. Xullas, Alloh rozi bo'lsin, juda ham yaxshi kremlar jo'natibdilar. Oxirgi vaqtda mana shu kremlar juda ham popularni bo'yapti. Hamma zo'r ekan deb aytishdi. Oy. Buni qanaqa ochadi? Bu uvlajnayushchi essensiyali krem ekan. Peptidlar bilan elastichniy anaqa qilar ekan. Xullas zo'r krem deyishyapti. Ko'rinishini qaranglar, qanaqa chiroyli, mashalloh. Hozir ikkinchisini ochamiz. Mana ikkinchisi. Bunisiga nima yozilgan ekan bilmadim. Bunisiga esa ampula ekan. Uvlajnayushchi ampula, intensivniy uvlajnayushchi ampula. Yuzni silliqlashtiradi, elastichniy anaqasini kuchaytiradi. Peptid kompleksga boy, uvlajnayushchi ingredientlarga boy ekan. Xullas, 50 mg'lik. Hozir buni ishlatib ko'ramiz, xudo xolasa. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Endi faqat qo'llashda sinab ko'rsak bo'ldi. Ko'rishda davom etinglar. Mana qizlajonni hozir buni ishlataman. Yuzimni yuvib chiqdim yaxshilab. Ampulani surtaman. Ampulani ko'rinishini ko'rsatdi. Mannaqa ko'rinishda. Ajoyib ochilar ekan. Gelovi ekan juda ham. Olamiz. Tikka qilib mannaqa ko'rinishda. Hozirgina uyqudan turdim, ishga ketishim kerak. Yuzlarimni yuvib chiqdim va shu bilan tezda shu videoni ovora qolay dedim. Hozirgi rezultatni ko'rasizlar, ya'ni surtganimdan oldingi rezultatni ko'rdinglar. Shu bilan birga bu sprey ekan qanaqa qilib sepiladi? Vobshe qiziq narsa ekan spreyi. Mana bunaqa ko'rinishda spreyi ajoyib narsa ekan. Ben bunaqa kremni birinchi marta ko'rishim to'g'risi. Tanishish yangi narsa bilan ajoyib bo'ladi, bilasizmi? Xullas, mana yuzimni juda ham silliq qilib qo'ydi. Glow. Glow degani silliq degani. Xullas, endi mana shu narsalarni 2 hafta surtishim kerak. 2 haftada yosh qizlarga 2 haftada rezultat ko'rinadi degan, ya'ni qanaqadir yuzlarda problemasi bo'lsa degan. Men yuzimni bu narsani kremdan surishimdan oldin sizlarga ko'rsataman yuzimni bitta narsa bilan yuvganimni. Hozir aybga buyurmaysizlar, tozalamaganman. Mana bunaqangi Bior deb nomlangan narsani ishlataman. Mana shunaqa narsa.
maşini ishlataman. Yuzimni tozalashga juda ham tez tozala beradi, yaxshi qilib beradi va chorni tochkalarni usti durda-durda bo'lib qoladi-yu, o'sha narsalarni olib tashlaydi. Shunaqangi yaxshi narsa bu unaqa glubok chishayishi narsa geli. Buni men har kuni umivakadagi ishlataman. Juda ham yaxshi va tagi $7 turadi, qimmat turmaydi. Xullas, qizlajonlar, men sizlarga bu narsalarni tavsiya qilaman, chunki mana qaranglar, o'zi 2 minut o'tdi, yuzimda qanaqa o'zgarish bo'ldi. Yuzimdagi mamlutimdagi ishgan joylar qaytib ketyapti. Bir pasta o'zimga keldi. Keyin bu liboy yuzga to'g'ri kelar ekan. Yog'li, quruq, hamma yuzlarga to'g'ri keladi, hamma yoshdagi qizlarga to'g'ri keladi, ayollarga ham, qizlarga ham, hamma yoshdagilarga. Yosh qizlarga 2 haftada rezultat beradi, yoshi kattalarga esa 1 oyda rezultat berar ekan. Bu nimalarga yordam beradi? Ajinlarni yo'qotishga yordam beradi. Glubokiy ajinlar, chuqur-chuqur ajinlarmi yoki bo'lmasam mimichiski kichik ajinlar bo'ladimi, o'shalarni ketkizishga juda ham tez yordam berar ekan. Bu hamma mana bu tonerlar, nima edi? Toner, serum, keyin kremlar, yana molochkolar, shularni o'rnini bosuvchi narsa hisoblanar ekan mana shular. Hammasi birida. Hammasi shuning uchun ham bu narxi sal boshqacharoq. Lekin bilasizmi nimaga narxi men uchun menimcha juda ham arzon deb bilaman. Xullas, mana shunaqa gaplar, mana shuni sotib olinglar, yuzingizni tezda qanaqa variantga keltirmoqchi bo'lsanglar, men sizlarga adreslarni qoldiraman. Opisaniyada ham, kommentariyada ham, butun video davomida ham yozib qoldiraman qayerdan sotib olish kerakligini. O'sha ayoldan sotib olishingiz mumkin. Juda ham ayolmi, qizmi bilmadim. Menga sovg'a sifatida jo'natib yubordilar. Men ulardan juda ham xursand bo'ldim. Alloh rozi bo'lsin. Bu krem juda ham popularni krem. Oxirgi vaqtlar hamma sotyapti, hamma zo'r deyapti. O'shanga qiziqib qoldim. Sirasi video qilishga tushdim qizijonlar. Rezultatini endi mana yuzimda ko'rib turibsizlar qanchalik o'zgarganimni, qanchalik chiroyli bo'lib ketganimni. Voy, mashallah zo'r krem ekan, ko'rdinglarmi? Tezda sotib olinglar. Do'posli rasm tushib olishim kerak endi. Mana do то есть после birdaniki sutganimdan keyingi rezultat boyagi ko'rdinglar do rezultat edi. Endi yaqini ko'rsataman. Ishi zo'r. Zo'r krem ekan. Menga sразу rezultatini ko'rsatdi. Rezultat bo'lsa, 2 haftadan keyin yana qaytaman bu videoga, hammasi birlashtirib qo'yiladi. Yana ko'rishamiz. Haftadan keyin sizlarga rezultatini ko'rsataman degan edim. 2 haftadan keyin yuzimni ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Mana yuzimni ko'rinishi juda ham yaxshi bo'ldi. Har tomonlama, hali yuzimda hech qanaqangi narsalar yo'q. Nima deydi? Kremlar yo'q. Hozir krem surtishni boshlayman, ko'rsataman sizlarga. Mana bu Gemovini olamiz. Gemovmi? Xullas, Gema deyishdi menga. Gema deb o'qiysiz deyishdi, chunki bu koreyski brend ekan. Ampulasidan so'rayapman hozir. Endi mana bu narsasini sepaman, bu sprey, bu krema. Thank you.
bu sprey krem yüzge sırazu namakladı. Endi mana şu uzunligi kremle bilan hozir bir pas o'tiraman va makyaj qilishni boshlayman. Mana yuzimni уже ancha-muncha ichib oldi. Mana shunaqa ko'rinishga keldi. Yaqinlashtirganda ham mana ko'rmasizlar qay darajada bo'lganini. Tanani kremim har doimgidek BB kremim, har kunlik kremim. Wow. Hozir peshonamga ham surtaman. Makyajni juda ham zo'r yotqizadi. Ko'rasizlarmi? Yuzimni qaranglar, qanaqangi chiroyli bo'lib ketdi. Makyajni juda ham silliq yotqizar ekan. Konturing qilaman. Korosan уже boshqacha konturing bilan boshqacha deb. Pudrani konturingni pudran ustidan qilmanglar, chunki pudran ustidan qilsanglar tushib ketadi. Konturing qilamiz. Bismillah. Mana bo'ldi. Почти oson makiyaj, juda ham oson makiyaj. Ginger rangli Anastasia Beverly Hills paletkadaman. Bitta paletkadan makiyaj qilib ko'rsating degansizlar ko'pchiligingizlar. Ana shu bitta paletkani ginger anaqasini ishlatganman. Bitta paletkadan har xil makiyaj qilib ko'rsating degansizlar. Tak, qoshimni tarab chiqaman. Shunaqa qilib, просто так и азгина ichini to'ldirib yuboraman. Nejni-nejni qilib, bilintirmasdan deb qoshni bo'yalgani как бы bilinmaydi. Naturalniydagi shunaqa ko'rinish va undan keyin ko'zimizni pastki tomonini ham ko'zimni to'yst pastki tomonini ham bo'yab olaman. Yaltiroq rangni olaman. Dab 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 qilib qo'yib chiqamiz. Ko'rinishi tartaysni klei mana. Atiga 9 dollar turadi, lekin juda ham zo'r yopishib turadi. Har kuni ishlatsanglar ham hech narsa qilmaydi, ko'zingizga ham, kiprikka ham. Ha, endi super slim degan bunaqa podvodka oldim. L'Oréalniki juda ham yoqadi menga. Mana shu podvodkadan suramiz. Uchini ko'rinishi mana bunaqa. Endi lash lift degan mana qangi kipriklarni ishlataman. Mana shunaqa qilib surtib olaman deb. Keyin 30 sekundcha kutaman, keyin yopishtirishni boshlayman. Kley qo'lingizga hech qatiga tegib ketmasligi kerak, sababi agar kley qo'lingizga qatiga tirsal deb qolsa ham, kiprik keyin yopishishni boshlaydi qo'lingizga. Unda olganingizda qo'lingiz tortib oladi. Xullas ehtiyot bo'linglar shu narsadan. Morphe degan shunaqa pomada. Matovi pomada. Xolasanglar pudra surtib ham ko'rsataman. Juda ham silliq qilib qo'yadi. Xullas pudra bilan highlighter surtamiz. Highlighter mana bunaqa joylarga surtiladi degani. Huda Beauty'niki. Pudra esa Revlon'niki. Chunki menga faqat Revlon'niki yoqardi, lekin bunaqasi chiqmay qo'ydi, afsuski. Highlighterni olamiz. Wow! Ekstra surtib yuborsanglar xunuk bo'lib qolasizlar va makiyajingizni buzib qo'yadi. Labimni ham ustiga qildim. Chiroyli tursin dedim. Qalay makiyajim sizga yoqdimi? Mana sizlarga hozir yaqindan ko'rsataman. Yuzimni qarang.
Mana, xullas videoyim o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman. Obязательно jimovidanmi, jimgemadanmi olinglar. Va mana shu Zarina Instagramda mana shu Zarina pastan chiziqcha 0910 ga kirib zakaz qilinglar. Zarina. Ha, kстати, yana Telegramlari ham bor. Telegramga ham kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Xullas shunaqa. Telegram ssilkasini qo'yib qo'yaman opisaniyada va kommentariyada ko'rib olasizlar. Mana ko'ynagim juda ham uzun. Ko'ynagimni ko'rdinglarmi yo'qmi bilmayman. Bu sharfimni esa Shein'dan oldim. $3 $4 shunaqa. Juda ham arzon ekan. Shunaqa nuqta nuqtali koreshniy xolagingim. Xullas sizlarga yoqqan bo'lsa outfit look bilan makyajim comment qoldiringlar. Xayr.